Er kerak deb aytolmayapsanki, ahmoq. Sizga er kerak emasmi? Manga er kerak. Sizgachi, sizga? Sizni nechta eringiz bor? Manda bittayam yo'q. Bitta topib bering o'zizga o'xshagan aqllisidan. Men ahmoqni balkim tarbiyalar. Nima dedingiz? Dono ekansiz. Ichimdagini topibsiz, ulay sizga. Siz bilan yashagan erlarga ming shukur, shunaqa tarbiya bergan erlaringiz boriga shukur. Ulay sizga. Juda yaxshi aqlli xotinga o'xshaysiz. Farosatingiz ham judayam kamtargina, biram chiroyli. Xulq atvorga o'xshaysiz. Ahmoq bilan olishib yotganingiz uchun donosiz-da siz. Men ahmoq bo'lsam, nega yozasiz, dono opa? Manga er kerak. Er toping. Siz toping. Siz topgan odamga erga tegaman. O'lay sizga.